Pasport. Shaxsni tasdiqlovchi pasport bo'lsa bo'ladi. Shaxsni tasdiqlovchi hujjat. Shuni o'zi yetarli. Osha bosh ishati, balobetda. 26 million 400 ming so'm bilan 30% to'lov bilan olishsa bo'ladi. 20% bilan ham olishsa bo'ladi. O'sha. 27 million 600 ming so'm bilan chiqadi. 27 million 600 ming so'm bilan radnoylar chiqadi. Bemol murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz. Gidetda bir 2 ming so'm pan narxi. Boshlanish to'lov qancha? 38 million 400 ming. 38 million 400 ming so'm bilan chiqadi. Do'stlar, murojaat 38 atrofida pullar bo'lsa, bemol minib ketsanglar bo'ladi, akalar. 1 yildan 5 yilgacha uyog'i o'zlari xohishlariga qarab. Xo'p, Nexia 3 ukam, Aveo sizlarga bu 600 dollar atrofiga to'g'ri kelyaptimi shunda? 600 dollar bo'lsa do'stlar 700 dollar atrofida vatandoshlar Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Do'stlarim, jigarlarim, sizlarga moshni kreditini tayinlab qo'yganman. Bunaqasi YouTube tarixida ham O'zbekistonlar YouTuberlarining orasida ham hali bunaqasi bo'lmagan do'stlar. Jigarlar 7 300 000 so'm bilan qaraylar 7 300 000 so'm bilan sizlarga 2017 yili ham yangi kraskasi ham toza gazlar bilan Matiz mindirib yuboradigan tashkilotni topdim do'stlar. Yangi O'zbekistonda yangi imkoniyatlarni faqatgina Mogo kompaniyasi sizlarga taklif etadi. 7 yillik ish tajribasiga ega akalarimizdan xudo xolosa do'stlar Spark, Spark, Nexia 3, Nexia 2 do'stlar hamda Matiz gazlar bilan hammasini texnik holati zo'r do'stlar, kraskalari toza do'stlar va yurish turishiga hamma yerga javob, hammasi dokumentalni qilib notarius orqali qilib beradigan akalarimizni topganman. Xudolasa bugun Namangan shahriga kelganman, hurmatli do'stlar. Qaraylar, mana shu toychoqda ham kerak bo'lsa ukam deyapti, 26 million, 28 million so'm bilan chiqaraveraman deyapti. Mana ikkala Spark radnoylar, mana ikkala Spark do'stlar. 18 million so'm bilan ukam chiqaraveraman deyapti. Mogo tashkilotining O'zbekiston viloyatining barcha shaharlarida bor do'stlar. O'zbekiston Respublikasining Liboy viloyatida Qoraqalpoqqa ham kerak bo'lsa ilojisini qilib beramiz. Hozir biz Namangandamiz do'stlar, Farg'ona, Andijon, Liboy joyiga ketaveradi. Ko'p gapirmayman. Do'stlar, bitta-bitta like'ni bosinglar, yumbillatinglar do'stlar. Hamda hurmatli vatandoshlar, bizning Mogo tashkilotimiz O'zbekiston Respublikasining deyarli barcha hududlarida o'z ish faoliyatini olib boradi. Shuningdek do'stlar, Andijon, Namangan, Toshkent, Samarqand, Qashqadaryo do'stlar, Navoiy va tez kunlarda Surxondaryoda ham o'z ish faoliyatini olib boradi. Nomerlarga murojaat qilasizlar. Hurmatli vatandoshlarim, vaqtni cho'zib o'tirmaymizda, mana shu yerda hozir nalichi bor toychoqlarni 1 2 3 4 5 oltitasini qisqacha obzor qilamiz do'stlar. Londa chotki bo'ladi, shuning uchun yaxshilab joylashib olinglar. Bizga o'zining ishini mutaxassis akamiz yordam beradi. Xo'p, aka assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamaysizmi, tuzingizmi? Rahmat, Allohga shukr. Xo'p, nima gap aka? Qaysi biridan boshlaymiz aka? Mana shu arzonidan boshlaylik obunachilarga. Xo'p, Matiz bu. Prosto ekan aka. Matiz MX Super bu. MX Super, aha. Konditsioner, hamma narsasi bor. Xo'p. Xo'p. Yili? Buni 2017 yili yurgani 99 ming yurgan. Do'stlar, yili ham 2017. Ko'rayotgan bo'lsa, yurgani ham oz do'stlar. Kraskasi top-toza avtomashina chotki bo'lib turibdi. Xo'p, aka, Londa. Biroq bosh to'lov qanaqa buni? Nech pul bilan chiqadi? 7 million 300 ming so'm bilan chiqadi. 7 million 300 ming so'm bilan do'stlar sizlarga yoraveradigan mana hali bunaqasi O'zbekiston tarixida bo'lmagan. Sizlarga bu 600 dollar atrofiga to'g'ri kelyaptimi shunda? 600 dollar bo'lsa do'stlar 700 dollar atrofiga to'g'ri kelyapti. Xo'p, avtomashina yili yangi, aytib o'tgandek ko'rayotgan bo'lsangiz, holatlari ham chotki, svejiy. Xudo xolasa do'stlar, kelaverasizlar. Mana, olni. Oldi orqani ko'rsatib o'tirmayman, vaqtdan yutkizib qo'yamiz o'rtoqlar. Shuning uchun mana sizlarga kraskasi toza deyapti, bemalol murojaat qilaverasizlar. Qanaqa dokument ketadi aka birinchi? Pasport. Shaxsni tasdiqlovchi pasport bo'lsa bo'ladi. Shaxsni tasdiqlovchi hujjat, shuni o'zi yetarli. Osha bosh ishati, balobetda, sudlar ham unaqa dokumentlar kerak emas. Unaqa dokumentlar kerak emas. Yana bitta savol aka, O'zbekiston Respublikasini Liboy viloyat murojaat qilaveradi. Qilishaveradi. Qoraqalpoqchi. Hop, Qoraqalpog'iston o'ziga yaqin bo'lgan filiallarimizdan olishsa bo'ladi. Biz masalan Farg'ona viloyatiga berishimiz mumkin. Farg'ona viloyatidagi yashovchi fuqarolarga shu 10%dan qilib hozir beramiz, xudo xolisa. Demak, do'stlar, bu Mogo tashkiloti ko'rayotgan bo'lsangiz, anchagina yirik tashkilot. O'zbekiston Respublikamizning boshqa hududlarida ham filiallari bor, bemalol murojaat qilasizlar. Biz hozir Namangandamiz, Namanganlik akalarimiz Farg'onaga ham kerak bo'lsa chiqarib beraveramiz, Namangan Liboy joyiga beraveramiz, ukam demoqchi. 7 million 300 ming so'm dedingizmi aka buni? 7 million 300 ming. 7 million 300 ming so'm 2017. Xuddi shuni o'rtoqlar bu 5 aka? 5 ta bu. Yonida 5 ta bor hurmatli vatandoshlar, JCV Svetda. Buni yili necha aka? 2017 bu ham. Bu ham 17. 17. Kraskasi qanaqa bu? Toza. Top toza. Yurgani qancha? 113 ming yurgan. 113 ming yurgan. 113 ming yurgan do'stlar, top toza. Bu necha pul bilan chiqadi aka? Bu 7 million 600 ming so'm bilan chiqadi. Agar bunisi 7 million 600 ming so'm bilan chiqadi.
Ana ko'rayotgan bo'lsangiz, salonlarimiz holati avtomashina full holatda, o'zingiz bilasizlar, balonlarning mana ko'rinishlari, 8 diskalar bilan xullas mashina toychoq bo'lib turibdi. Buni ham o'sha 7600 ming so'm bilan bitta pasport evaziga xudo xolasa chiqarib beramiz demoqda. Murojaat qilasizlar. Aka, kredit muddatlari haqida bitta gaplashaylik. Kredit muddatlari 1 yildan 5 yilgacha bo'lgan muddatda beramiz. Aha. Klientni to'lash qobiliyatiga qarab, o'sha 1 yildan 5 yilgacha bo'lgan muddatda oylik to'lovlarni kelishilgan holda qilib beramiz. Gap so'z yo'q. Hurmatli do'stlar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqurasiz. Bratishka, men Matiz haydaganman. Sal ko'proq bo'lsin puli, boshlanish to'lov mayli, Nexus 2000 ga keladiganlarga yonida do'stlar oppoq Nexus 2 ham turibdi. Mana. Xo'p, aka bu qancha? Bu 88 million so'm. 88 million so'm. Hop. 2014-yil. 2014-yil. Prostoy gidravlikali. Prostoy gidravlikali. Kraskasi toza. Kraska top toza. 156 ming yurgan. 156 ming yurgan, kraskasi top toza. Yili yangi mashinani o'rtalar, o'zingiz bilasiz 16 da Nexuslar to'xtagan. Yurgani ham oz, ana ichlarini ham ko'rinishlari holati. Voy aka, buni boshlanish to'lovi qanaqa? Buni boshlanish to'lovini 10% 20% 30% bilan olsa bo'ladi. 20% yoki 30% pul berasizlar, olsa bo'ladi. Premierni necha pul bo'lish kerak shungacha olish uchun? 26 million 400 ming so'm. 26 million 400 ming so'm uylar bo'lsa yetadi. Vodiyda do'stlar, obichni o'zingizlar bilasizlar, dollarga hisoblanadi. Shuning hisobiga hozir 26 million emasgida tashi 2300 dollar atroflariga bo'ladi. Mashinaning yili 2014. Kraska toza, yurgani oz, gazi bormi bundan keyin? Gazi bor, tema. Nariga kelasinichi. Xo'p, birinchisi gaz, aha, ikkinchisi bestimiz benzinli. Benzinli. Bo'laveradi. Hurmatli do'stlar, bitta pasportga o'sha 2300 dollar atrofida pullar bo'lsa, bemalol minib ketsanglar bo'ladi, akalar. 1 yildan 5 yilgacha, uyog'i o'zlari xohishlariga qarab. Xo'p, Nexia 3 ukam, ayo, ravon bormi deganlarga? Bor do'stlar, Nexia 3. Mana sizlarga, buni yili nechchi? Bu 2017 avtomat korobka. 2017 avtomat korobka. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi top toza. Ey, aka, assalomu alaykum. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, ha, davom etamiz. Akamiz aytib o'tgandek, avtomat korobka 2017, saloni ham do'stlar, bejiy salon, o'zlar bilasizlar, anchagina bozorda ham bu salonlar populyarni. Umuman o'sha avtomat korobkasi Nexus 3lari shunaqangi bejiy salon, o'sha ayollarimizga ham, erkaklarimizga ham ketaveradiganidan. Aka, bu toza-ya? Toza kraskasi. Kraskalari toza, rabnoylar tonirovkalar qilingan. Ko'rsatgan hamma mashinamizga do'stlar tonirovkalar ulingan. Shuni ham hisoblab qo'yinglar. Bu ham salkam do'stlar 400 minglik rasxodga kiradi, o'sha tonirovkani qilishni o'zi ham. Mana bu aka, narxi qancha? Boshlanish to'lovi qanaqa? Buni narxi 128 million so'm tan narxi. O'zbek so'miga 128 million so'm tan narxi. Boshlanish to'lovi qancha? 38 million 400 ming. 38 million 400 ming so'm bilan chiqadi. Do'stlar, murojaat 38 millionga deb 3500 dollar atrofiga bo'ladi. 1 yildan 5 yilgacha bitta pasportni o'ziga hech qanday ish haqi talab qilinmaydi, do'stlar. Keyin aka, yana bitta savol, qarang. Necha yoshdan necha yoshgacha murojaat qilsa bo'ladi sizlarga? 22 yoshdan yuqorisi, 54 yoshdan pastda bo'lgan fuqarolarga beramiz. 22 yoshdan yuqorisi, 54 yoshdan pastda bo'lgan fuqarolarga beramiz. Ukajonim, Spartingni, Comfort mashina, Sparklardan bormi deganlarga do'stlar, bitta emas, ikkita Spark turibdi. Ikkalasi ham o'sha firmani ko'rtoqlar, ko'rayotgan bo'lsangiz. Aka, bu necha yili? 16. 2016 do'stlar, yili ham yangi. 14 razmer balon, 8 diskalar bilan tonirovkalar qilingan. Ichlarini ham ko'rayotgan bo'lsangiz, pozitsiya 2 ekan. Mana bunaqa akvaprintlar, deraganik bo'lgan chexollar, salon umumi. Yurgani qancha buni, aka? Yurgani 119 ming. 119 ming yurgan, 2016 kraskasi toza. Toza. Buni narxi qancha, necha pul bilan chiqadi? Buni narxi 92 million so'm. 92 million so'm. 27 million 600 ming so'm bilan chiqadi bu. 27 million 600 ming so'm bilan radnoylar chiqadi. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Gidada bir 2400 dollar, 2500 dollar atrofida chiqadi, telefon qilaverasiz. 20% to'lovini qilsanglar, agarda 18 million so'mga Spark'ni minib ketasizlar radnoylar. Aka, mana shu ko'rsatayotgan mashinamizni dokumentini qanaqa qilib berasizlar sizlar? Xo'p, dokumentini lizing asosida qilib beramiz. Fuqaro nomiga lizing shartnoma rasmiylashtiriladi. Aha. Shartnoma bo'yicha o'sha oylik to'lovlarni to'lab yurishadi. Tushunarli. Do'stlar, oyma-oy oylik to'lovlari birinchi o'rinda, lekin klientning nomiga chiqadi mashina, o'tadi, to'g'rimi? Yo'q, firma balansida turadi. Sizlarning nomingizda turadi. Bizning nomimizda turadi. Lizing shartnoma qilamiz. Shartnoma ular nomiga bo'lganligi uchun shartnomadagi qarzdorlik to'liq yopilgandan keyin mashina avtomatik o'sha klientning nomiga o'tib ketadi. Tushunarli. Bo'laveradi. Keyingisi yili nechchi? Keyingisi 2016 bu ham. Do'stlar, bunisi ham 2016-yil ishlab chiqarilgan, yana bitta Spark. Kraskasi qanaqa, aka?
Buna kraskası ikide detal da var. Orta işi bilen kriloda yüzaki kraskası var. İkide detal da orta işi bilen kriloda yüzaki kraskası var. Yürgeni kaçı? Yürgeni 137 yürgen. 137 yürgen. Gazı bağı mı? Gazı bağı. Nargesi ne için gazı bağı mı? Yem gazı bağı. Yem gazı bağı. Demek onu GCS Vette benzer eken koyduğun hamasın gazı bağı eken değil mi? Bulurad, bunu tan narxi qancha boshlanishda bo'ladi? Xo'p, 88 million so'm tan narxi, 26 million 400 ming so'm bilan 30% to'lov bilan olishsa bo'ladi, 20% bilan ham olishsa bo'ladi. O'sha 18 million so'm. Do'stlar, 18 million so'm, xolosalar 26 million so'm bilan ham olsanglar bo'ladi. Radnoylar ko'rayotgan bo'lsanglar, 750 dollar 800 dollar atrofidan boshlanadi do'stlar. Bundan buyog'i Nexus 3 eng balantini necha pul desak? 38 milyon 400 milyon 38 milyon 400 milyon son bilen sizlerge avtomaşinalarını korsattım dostlar. Kısa hazır oldu. Benimki şuna aile bölgen bu sekerek. Hazır Ake ofisi bir kator korsatamız mı korsatmıyız Ake? Ake'ler bu masa ofisini bir kator korsatamız. Bitti 100-100 bilen. Lokasyon çöntürüp koyun Ake'lerimiz ki. Hop. Manzilimiz Namangan şahar. Hop. Dostluk Büyüm Bozor'un roparası. Dostluk Büyüm Bozor'u bir adı. Dostluk Büyüm Bozor'u bana. Aha. Bana dostlar. Dostluk Büyüm Bozor'u. Hop. Şu dostluk roparası. Globus Apteka yonida. Globus Apteka do'stlar o'na, Globus Farm o'shani oldida, uni hamma biladi, Mogo tashkiloti. Aka necha yildan beri faoliyat yurib borasizlar? Xo'p, O'zbekistonda 7 yildan beri faoliyat yuritamiz. Gap so'z yo'q aka, hozir shoshilmanglar, ofisga bir qator kirib, bu yerda ham qisqagina klientlar ham kelgan, bir qator savol-javob qilib, mashina qilib sizlarga yakunlaymiz. Krasnaya bosib qo'yishdan chiqmasin aka. Hurmatli vatandoshlar, hozir ofisini qisqagina qilib sizlarga ko'rsatib o'taman. Qo'limda mana sizlarga Mogo o'sha vizitkasi turibdi. Obязательно nomerlarini ham ekranda qoldiraman, muammo emas. Любое время do'stlar telefon qilaverasiz. Aka keling, bitta ichkarini ko'rsatamiz. Keyin hurmatli do'stlar, ko'pchilik savol bilan murojaat qilishi mumkin. Masalan, aka men olaman deydigan mashinam Mogo tashkilotida yo'q bo'lsa, nalich yo'q bo'lsa, bozordan olsak bo'lami, ikkilamchi bozor qilib deganlarga do'stlar bo'ladi. Buni ham xudo xolasa imkoniyatini qilib beramiz. Faqatgina bozorda tanlagan mashinangiz oxirgi 10 yilda ishlab chiqarilgan bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha 2013-yildan tepada bo'lishi kerak o'rtoq. Shuni ham hisobga olib qo'yasizlar. Demoqchi bo'lganim, hech qanaqa xavotirga o'rin yo'q. O'zimizda yo'q bo'lsa, Mogo tashkiloti avtomashina yo'q bo'lsa, bozordan tanlaganingiz ham chiroyli qilib sizlarga kredit qilib olib berish imkoniyatiga egamiz. Bitta pasport evaziga do'stlar bemalol murojaat qila olasiz. Aka, musofirdan turib murojaat qilsa ham bo'laveradimi? Ish bitaveradimi? O'zbekiston Respublikasi do'stlar, musofirdamisiz, Qozog'iston, Qirg'iziston, Qoraqalpog'iston, libo joyda bo'lishingizdan qat'i nazar, telefon qilsanglar, xudo xolasa, hamma savollarga javob berib, sizlarga ham mashina mindirishga harakat qilamiz. Mashinada sizlarga polni o'rtoqlar xizmat ko'rsatiladi, hamma yo'q chotki, kelaverasizlar. Mana do'stlar vizitkasi. Xudo xolasa nomerlarini ham obязательно qoldiraman aka. 78-150-5200, 99-866-9111. Do'stlar, tanlovda adashmanglar, Do'lasa yaxshi kunlarda xizmatingizda bo'laman. Savol-javoblar bo'lsa, kredit haqida nomerlar mana shu yerda qoldiriladi. O'zlaringizga aytib qo'yinglar, ajratgan vaqtingiz uchun rozi bo'linglar. Rahmat. Klass bosib qo'yinglar.